Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu video yulduzlarning multfilmlardagi qiyofadoshlari haqida. Yulduzlarning hayotda qiyofadoshi borligi aniqmas-ku, lekin multfilm qahramonlarining ularga o'xshashlari yo'q emas. People Talk nashri e'lon qilgan multfilm qahramonlariga juda ham o'xshaydigan yulduzlar surati buning isboti. Birinchi Rapunzel va Amanda Seyfried. Ikkinchi Jafar va Snoop Dogg. Uchinchi Frenki va Ed Sheeran. 4-chi Ned Flanders va Brian Cranston. 5-chi Malika Merida va Lily Cole. 6-chi Shahzoda Eric va Matt Bomer. 7-chi Woody va Jake Gyllenhaal. 8-chi Malika Anna va Elizabeth Olsen. 9-chi Shram va Jason Momoa. 10-chi Din Din va Michelle Williams. 11-chi Soya Odam va Prince. 12-chi Satir va Danny DeVito.